Xonadon egalari ham shinavanda ekan. Mana огородni qarang aka. Hamma mevadan ekib qo'yibdilar. Olma, gilos, xurmo, jamiki meva borki, hammasidan bor. Gilos, uzumlargacha bor ekan. Hozirgi turgan manzilimiz Marg'ilon shahardan, stansiyadan, Tirizi bozorining orqasida, Sadoqat magazinidan ham kirsa bo'ladi. Sadoqat magazinining orqasida 5.2 sotikli 4 xona uy bilan gaz, suv, sveti bor joydan sizlar bilan bitta video obzorni ko'rib chiqamiz. Asosiy eshigidan kirdik aka. 5.2 sotikli xonadonimiz mana bu asosiy eshik. Bitta yopiq garaji bor, bitta mashinaga joy qilsangiz bo'ladi. Kirishimizga mana o'ng qo'lda o'zini mehmonxonasi. Mehmonxonasi ham yaxshi. Endi o'zingiz aka fukusingizga qarab bitta remont qilib moslab olasiz. Eng asosiysi aka, bitta gaz o'chmaydi. Gaz, suv, svetdan umuman muammo yo'q. Xo'p, kirdik. Kirishimizga mana bu yerda bitta xonasi bor. Bunisi ham kattagina xona. Konditsionerlarni qo'yib qo'yilgan, hamma sharoitlariga ega. Bu tomonida bitta kladovkachasi, tashqi tomondan hojatxonasi. Orqa tomonda tandir o'chog'iga ham joyi bor. O'rtada zeleniy zona qilasizmi aka? Yetarlicha joyi bor. Mevalarni qarang, hamma meva bor. Anor, uzum, hamma mevadan ekib qo'yibdilar aka. Bu tomonida mana 3 ta xonasi bor. Endi xonadonimiz uyda ichida uyda egalar borligi uchun videoga ola olmadik. Bunisida mana bu yerda bitta xona. Mana bu xonada ham, oxirisida ham bitta xona. 3 ta xonasi bor. Xo'p, manzilimiz Marg'ilon shaharda, stansiyada, Sadoqat magazinining orqasida 5.2 sotikli xonadonimiz 61 mingga baholanyapti. Endi aka qarang. Xo'p, jami 4 xona plus oshxonasi bor. O'zini orqa tomonda огородlari bilan yarmini ham sotamiz dedilar. Yarmini ham sotishga imkoniyat bor. Mana bu yerdan o'rtadan shunday devor tortamiz. 3 sotik chiqadimi, 208 sotik chiqadimi? Narxini uni 28 ming deyaptilar. Yarmini olaman degan odamga 28 mingga beramiz deyshadi. Bu xonadonimiz o'z uglavoy joyda joylashgan. Tayyor o'rtadan bitta devor tortib olsangiz, mana bu tomonida eshiklargacha bor aka. Ozgina devor bilan. Xo'p, shunda 3 sotikga yaqin joy tegadi aka. Narxini 28 mingga yarmi, umumiy olaman siz 61 mingga baholandi. Bitta kelib ko'ring aka, narxini ozgina tushib beradigan joyi bor.